pechkani havosi to'rga qo'yganda ham bir o'tini berib past puflayotganlarga lifehackni zo'rini o'rgataman. O'zimiz proyekt qilayotgan mashinamizning misolida. Mana bunaqa gubka mashinani perexod bo'ladigan, stik bo'ladigan pechkani sistemasida bo'ladi, ko'rasizlarmi? Bu narsa o'sha eskirgan. Buni yengisi sotiladi, sotuvda bor. Yengisini olib yopishtirib turasizlar. Pechka sistema polni chochiladi. Bu narsa xuddi mana shu ko'rib turgan narsa edi. Bu mashinaning feni, ventilyatori. Feni puflab berayotgan payt har qayoqdan chiqib ketayotganda, mana shu gubkalar har qayoqdan yirtilgan, chirigan, mana bunaqa pachoq bo'lib ketgan, mana buni ko'rasizlar, pachoqlanib ketgan. Mana shunaqa bo'ladi. Bu narsani yechimi, yengisini qo'yasizlar, ustidan mana shu narsa perexod bo'lyapti. Uni yangi gubka qo'yildi. Undan keyin yopilgandan keyin xuddi mana ko'rinishda shungan chaqich materialdan olib stiklarga bitta yopishtirib chiqsanglar, ana ikkiga qo'ysanglar ham где-то 4-оборот effektini beradi. Bu havoni bateriya bo'lishi hisoblanadi. O'sha yoqayotgan havolar har qayoqdan chiqib ketib, sizlar to'rga qo'ysanglar ham xuddi birda turgandek havo puflab beradi sizlarga. Akalar, video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, kommentda foydalanib qo'ydim deb yozib qo'yinglar. Bu narsani biz qilmaymiz, elektriklar qilib beradi. Ozgina qimmatroq bo'lishi mumkin, lekin qishda sovuq qotib yurgandan ko'ra 400 ming 500 mingga qildirib olgan yaxshi deb o'ylayman.